Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam siz bilan bizga nima harom bo'lsa, sunnatda bayon qilib bergan. Aytganlarki, ij'alu baynakum va baynal haromi sitratan min halalin. O'zingizlar bilan harom ishlar o'rtasiga haloldan parda tutib olinglar deb payg'ambarimiz marhamat qilganlar. Halol rizq talab qilishlik, topayotgan mol dunyoyimizda halol bo'lishligiga biz harakat qilishimiz eng zarur farzlardan. Chunki biz agar Alloh taoloning buyurgan barcha farzlarni bajarayotgan bo'lsak, payg'ambarimiz aytgan sunnatlarni qo'limizdan kelgancha qilayotgan bo'lsak-ku, lekin yeyotgan luqmamizda shubha bo'lsa, harom bo'lsa, bu amallarda birortasi, qaytarib aytaman, birortasi qabul bo'lmaydi. Harom yeb, haromdan pul topib qilingan ibodat, qilingan haj, o'qilgan namoz, berilgan sadaqa, tutilgan roza, rahmimiz kelsin o'zimizga. Agar pulimizda shubha harom bo'ladigan bo'lsa, bu amallarda birortasi qabul bo'lmaydi, birortasi bizga asqatmaydi. Chunki innalloha toyyibun la yaqbalu illa toyyiba deb Rasululloh marhamat qilganlar. Alloh pokiza zot va faqat pokiza narsani qabul qiladi. Ya ayyuhar rusul kulu minat toyyibati va amalu solihan. Inni bima ta'maluna alim. Alloh taolo anbiyolarga aytadi, rasullarga: "Ey payg'ambarlar, pokiza narsalardan yenglar va solih amallarni qilinglar. Albatta men sizlar qilayotgan ishlardan xabardorman" dedi. Payg'ambarlarga buyuryapti, haloliga savob amal qil. Payg'ambarimiz hadislarda aytadilar, Alloh taolo payg'ambarlarga nimani buyurgan bo'lsa, mu'minlarga ham shu narsani buyurgan. Talabul halali vojibun ala kulli muslimin dedilar Nabiy sallallohu alayhi vasallam. Anas ibn Malik roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda. Halol narsani talab qilishlik har bitta musulmon ustidagi vojib. Ya'ni masjidga kirganda namoz o'qishligimizda qancha bir vojib amallar bo'lsa, shu vojiblarni albatta hammasini bajarishligimiz shart. Agar namozli vojiblardan birortasi tark bo'lib qoladigan bo'lsa, namoz bo'lmaydi. Shundaymi? Endi ko'chaga chiqqandagi qilinadigan vojib ish masjiddagi vojibdan ko'ra qiyinroq, ko'proq.